Assalomu alaykum aka kanalining aziz obunachilari, xabaringlar bor. Biz aka kanalimizda juda ham chiroyli o'yinlarga start bergandik. Hamda ko'rib turganingizdek, 36-tur glavniy prizlarimiz Cobalt avtomashinalari hamda pulli yutuqlar qo'ygandik va biz Andijon shahrimizga hozir ko'rib turibsizlar, viloyat, tuman va vohalardan ajoyib bir mehmonlar kelgan va ularni yutuqlarini o'z egalariga topshirmoqdamiz va ular bilan birma-bir tanishamiz, yutuqlarini qo'liga beramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizlarmi? Sizlar qayerdan keldinglar? Biz Namangandan, Namangan tumani Mulakdon qishlog'idan. Akam Rossiyada ishlaydi. Ismlari? Asadov Shuhratjon. Shuhratjon aka, ha? Shu sizlarni o'yiningizda ishtirok etib, Cobalt avtomashinasi yutib oldim. Xo'p. Ishonch bo'ldimi? Ishonch bo'ldi, haqiqatni. A telefon qildimi aka kanalidan mashina yutib oldim deb? Yutib oldim deyishdi, 3-4 kun oldin, keyin borib olib kelasiz deyishdi. Keldik, shu haqqoniy ekan. Xo'p, nechta bilet olgan ekan bu turimizga? Xabaringiz yo'qmi? Yo'q, 10 ta 12 ta degan eshitdim. Xo'p. Xo'p, Shuhrat akani omadlari kelib, shunday chiroyli Cobalt avtomashinasi yutib olgan akamiz Cobalt mashinasini olishni xohlamadi va va'da qilingan pullarni men o'z egalariga, ya'ni qarindoshiga topshiryapman. Akajon, qulli bo'lsin. Pullaringiz hech qachon tugamasin, yaxshi kuningizga nasib qilsin. Endi obunachilarga tilaklar bo'lsa, yetkazib qo'yamiz. Avvalambor butun O'zbekiston xalqimizga, ular bu o'yin haqqoniy o'yin ekan, o'ynanglar, yutinglar. Mana biz Cobalt avtomashinasi yutib sohibi bo'ldik. Hammaga omad tilab qolaman. Xo'p, pulingiz hech qachon tugamasin akajon, sog' salomat yaxshi yetib oling, yaxshi kuningizga nasib qilsin. Xo'p, keyingi avtomashinamiz buni kalit qani. 36-tur glavniy prizlarimiz ko'rib turganingizdek, shunday chiroyli avtomashin BYD avtomashinasini hozir yutuqda egasiga topshiramiz. Bular bilan birinchi tanishamiz. Qayerdansiz aka? Samarqandda, Paxtachidanman. Ismingiz? Rustam. Xo'p, o'yinimizda kim ishtirok etgan? O'zim ishtirok etganman. Rossiyada ishlaydim, bilet oldim aka-uka kanalimizdan. Ko'rib turganingizdek yutdim. Qat-qatta gapira olasiz. Men yutdim. Haqqoniy rost ekan. Mana keyin o'tiribmiz. Xo'p, sizga bu o'yinni kim tavsiya qilgan? O'zimiz qiziqib qaravdik, YouTube'da ko'rdik, keyin o'ynadik. Samarqandga ham juda chiroyli yutuqlar topshirganmiz, xabaringiz bo'lsa. Ko'rdik. Xo'p, ishonch bo'ldimi? Ishonch bo'ldi, yaxshi. Ishonchli o'yin. Nasa bo'ladi. Xo'p. Shunday chiroyli BYD avtomashinasini kalitlarini men akamizga topshiryapman. Aka, qulluq bo'lsin. Doim yaxshi kuningizga nasib qilsin. Maza qilib haydab yuring. Yaxshi etib oling. Xo'p, keyingi avtomashinamiz oppoqqina rangda, bu ham Cobalt avtomashinasi 36-tur glavniy prizlarimizdan. Xo'p, assalomu alaykum. Yaxshimisiz opa? Yaxshi keldingizmi? Xo'p, opajon, sizlar qayerdan keldinglar? Sharxon tumanidan. Sharxon. Aha, Andijon viloyati Sharxon tumanidan. Xo'p, xolajon, o'yinimizda kim ishtirok etgan? O'g'lim. O'g'lingiz ismlari? Ahrorbek. Ahrorbek aka, xo'p, xabaringlar bormi bu o'yinga bilet olganlar? Bilet olib o'ynab yurganlar. Lekin o'ynab yurib, mana Xudoga shukr, yutib oldim. Yanvardan beri o'ynar edi. Nima ish qiladi akamiz u yoqda? U yoqdami? Dvornik bo'lib ishlaydi, dalasi bilan birga. Ikkovlar bir kun kech qurunda telefon qilishmas, naqadi o'zi oldin ishlamadi. Keyin ishlanib, mana endi Xudoga shukr, rasmoni ishlardi. Xo'p, o'yinimiz ishonchli ekanmi? Ishonchli ekan. Rahmat, Xudoyim hamisha bardavom bo'lsin o'yiningizlar. Aytganingiz kelsin. Barcha mo'min musulmonlarni xursandchiligini na qilib yuraveringlar, xursand qilib. Xo'p, sizlarga ham yaxshi kuninglarga nasib qilsin. Siz kim bo'lasiz menimcha? Ukasi. Xo'p. Ishonch bo'ldimi aka? Ishonch hozir kungacha bo'lmagandi, endi bo'ladi, olib ishonyapsiz. Xo'p, mashinamiz yoqdimi? Ha, zo'r yoqdi. Xo'p, yoqqan bo'lsa men opajon sizga kalitlarini topshiryapman. Cobalt avtomashinasini kalitlari o'z qo'llari bilan olyapti. Qulli bo'lsin, yaxshi kuningizga nasib qilsin. Akamiz chaqiring endi, maza qilib sizni aylantirib yursin, oldilariga o'tkizib. Omadini bersin akamizni, yaxshi yetib olinglar, sog'-salomat. Xo'p, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'p, keyingi avtomashinamiz ham Cobalt avtomashinasi ko'rib turganingizdek oppoqqina rangda, bu ham 36-tur glavniy prizlarimiz. Xo'p, siz qayerdan keldingiz? Men Buxorodan keldim. Buxoro viloyati? Yo'q, shahardan. Shahardi, Buxoroda o'zidan. Xo'p, o'g'lingiz ismlari kim hali? Sherzod. Sherzod akamiz. Xo'p, xabaringiz bormi bizga o'yinimizda? Telefon qildimi? Mashina yutib oldim deb. O'zi Rossiyada-da u. Men o'zim keldim. Nima ish qiladi akamiz yo'qda? U voy,
terminalga ishlaydi, ekranga ishlaydi. Xo'p, omadi kelib shunday chiroyli avtomashinani qo'lga kiritdi. Xolajon, men sizga kalitlarini topshiryapman. Cobalt avtomashinasining kalitlari o'z qo'llaringiz bilan oling xolajon. Pulli bo'lsin, yaxshi kuningizga nasib qilsin. Maza qilib haydab yuringlar, endi akamizni chaqiring kelsin. Xo'p, obunachilarga tilaklar bo'lsa, yetkazib qo'yamiz ha xolajon, o'g'lingizni o'zingizning nomingizdan. Sog' salomat. To'g'ri gapiramanda. Sog' salomat yuringlar. Rahim sizlar baxt, rivoj bersin. Aytganingiz kelsin. Omad bersin. Ilohim, hammalaringiz sog' salomat yuringlar. Rahmat xolajon. Qulli bo'lsin mashinalar. Xo'p, keyingi avtomashinamiz ham Cobalt avtomashinasi kalitlarini olaman. Ko'rib turibsizlar aziz obunachilar, juda ham chiroyli qop-qora rangda va yutuqda egalariga topshiramiz. Assalomu alaykum tog'a, yaxshimisiz? Yaxshi kelibdilarmi? Xo'p, sizlar qayerdan keldinglar? Samarqanddan yotdi. Sizlar ham Samarqanddan. Qo'rg'on tumani. Tarnov qishlog'idan keldik. Xo'p, o'yinimizda o'g'lingiz ishtirok etganmidi? Katta o'g'li ishtirok etib. Ismlari kim, nima ish qiladi, hozir qayerda? Vladivostokda, Rossiyada. Shodiy Tanajon. Maqtaningiz bilan 3-chi yutug'i 1 yilda. Voy. Bu haqiqat ekan. Qoyil. Obunachilarga katta rahmat hammasiga. Hamma yigitlar o'ynasin. Yutsinlar, yaxshi kunlar xizmat qilsin. Xo'p. Xolajon, siz ham birga kelganmisiz? Xo'p, qanday taassurotlar bo'ldi xolajon endi? Yaxshi taassurotlar bo'ldi. Rahmat sizlarga ham, aka-ukalar anotiga, hammasiga. Yaxshi, Xudoga shukr. Ballarim o'ynatdi meni. Haqiqat ekan, hamma o'ynasin, musofirdagilar ham hammasi o'ynab ros ekan shu. Haqiqat ekan shu. O'ynasin, yutuvasinlar hammasi. Aytganingizga rahmat. Sizlarga ham rahmat. Rahmatlar. Katta rahmat. Aka, komandasiga katta rahmat. Rahmat, tog'ajon. Xo'p, oldimiz Qashqadaryodan oldik, maqtangandek bo'lamiz, Qashqadaryodan Damas yutdik. Katta bo'ldim. Kecha avgustda Xorazmdan Damas olib keldik. Bu 3-chi yutuq nasib bo'lsa. Malades, omadli insonlar ekan, tog'ajon. Aytganingiz kelsin. Aytganingiz kelsin. Komandasiga salom, katta rahmat. Xo'p, kalit Cobalt avtomashinasi qop-qora rangda, kalitlarini men tog'ajonga topshiryapman. Qulli bo'lsin tog'ajon, maza qilib haydab yuringlar. Yaxshi kuninglarga nasib qilsin. Navoram, navoram. A, qizlarimi? Qizlarimda. Xo'p, endi ishonch bo'ldimi? Juda ham zo'r o'yin ekan, omadlaringiz bersin. Rahmat. Maza qilib yuringlar, a. Xo'p, qulli bo'lsin mashinalar. Qulli bo'lsin xolajon, yana bir bor mashinalar, yaxshi yetib olinglar. Xo'p, keyingi avtomashinamiz ham Cobalt qop-qora rangda. Xo'p, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Tog'a, sizlar qayerdan keldinglar? Farg'ona oblasi Yozaman rayonidan. O'sha yerdan keldik, mana rahmat sizlarga ham, tashkil qilganlarga, hammalaringga rahmat. Mana aka-uka komandasiga mana o'g'illarimiz musofir yurtlarda yurishib, mana omadlari kelib, rahmat sizlarga ham. O'ynasin, hamma o'ynanglar, ros o'ynagan. Hammaga nasib qilsin mashina yutib. Aytganingiz kelsin. Sizlarga ham rahmat, salomat. Telefon qildim o'g'lingiz, mashina yutib oldim. Ha, telefon qilishib, kecha soat 3 da. Keling xolajon, siz ham. Onalarimiz Alloh sog' bo'lsin, omadlarini bersin bolalar. Aytganingiz kelsin. Musofir yurtlarda yurishibdi. Hammalarini omadini bersin, tanjonlari sog' bo'lsin. Tashkil qilgan sizlarga ham rahmat. Rahmat. Maza qilib, oldilarini to'ldirib, chiroyli bo'lib yuringlar, xola. Xo'p, Cobalt avtomashinasini kalitlarini men dadasiga topshiryapman, tog'ajon. Cobalt avtomashinasini kalitlari qulli bo'lsin. Rahmat. Aytganingiz kelsin. Sizlar bilan aka-uka komandasi bo'ldi. Mehmonlarimiz juda ham xursand. Bizni kuzatishda davom eting. Yutmaganlarga omad tilagan holda sizlar bilan aka-uka komandasi bo'ldi. Barchaga omad. Qulli bo'lsin mashinalar. Maza qilib haydab yuringlar. Rahmat. Rahmat. Xudoingiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan men Abdurasul Akuka kanalini admini bo'laman. Akalar, kimda-kim bizni kanalda yangi bo'ladigan bo'lsa, hoziroq podpisatsiya knopkasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar va o'yinimizda qatnashmoqchi bo'lsangiz, aynan shu ko'rib turgan videoingizni kommentariya degan joyiga tushasiz. Birinchi Telegram kanalimiz deb qo'ygan kommentariyani
silkasını üstüge basasla gelir. Kök silka kaldırgen ben. Şunu üstüge basasız Telegram kanalımızı ötüp getirsiniz. Bizde oyunge startlar fakat yine Telegram kanaldan berilirdi. Ve toluq malumatlar diyen fakat yine Telegram kanaldan olasılar. Başka soxta kanallar aldanıp komingler. Şunu üçün akeler hazırak abone bulamız. Ve 3 donan numarada yazıp koyular sizlerge gerek oladı. Plus 7 992 147 86 29. Bu bizi WhatsApp numarımız. Plus 7 992 147 86 29. WhatsApp deb yozib qo'yinglar. Endi esa 2 dona Sber kartamizning nomerlarini aytib o'taman. Har doim o'sha nomerlar bo'ladi. Ism o'zgaradi xolos. Yozinglar. Plus 7 934 6 dona 0 oxiri 3. Qaytaramiz. 8 934 6 dona 0 oxiri 3. Ikkinchi nomerimiz 8 934 6 dona 0 oxiri 4. Xuddi o'sha nomer faqatgina oxirgi bitta raqam o'zgaradi. 8 934 6 dona 0 oxiri 4. Bo'l. 3 ta raqamni yozib qo'ysangiz, siz hech qachon boshqa kanallarga aldanib qolmaysiz aka.